Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, nasldor buzoq ishqibozlari, akalarim. Muslim Chorva kanalining hurmatli obunachilari. Bugun 17 aprel hafta kuniga payshanba, videomiz o'zimizni xonadondan, Andijon viloyati Shahrixon tumanidan bo'lyapti, akalarim. Bugun 5 dona buzoqlarimiz bor. 5 dona, 4 dona kichkina buzoqlar, 1 dona kattasi bor, akalarim. Toza qonli, nasldor fermani buzoqlaridan baqaman, 1 tonna qilaman deganlar uchun bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, faqat bizda toza nasldor buzoqlar bo'ladi. Ayblari ozginadan ariqroq, akalarim, gap bo'lishi mumkin emas. 5 dona deyapman, mana bir donasi sotildi. Buni videoga olmay qo'yaveraylik. Buni sotildi. 10,5 millionga o'tib berdim, akalar. Точно aytish shim shart emasdir, balki 10,5 million so'mga ozgina o'tib berdim. Farg'ona viloyati qayer edi? Toshloq tumaniga sotildi. Xudo xohlasa. Endi mana 4 dona buzoqni ko'rsatay. Bitta mana kattasi bor, akalar, mana. Ko'rib turibsizlar, a? 3 oydan o'tgan mana shu katta. Mana shu 2 oylikdan o'tgan. Ariqroq, to'g'ri. Bular ozgina mehr berish kerak. Fermada sut yo'nalishi bo'lganligi uchun buzoqlarga e'tibor berilmagan. Xudo xohlasa olasizlar. Xudo xohlasa, mana 10 oylik buzoq mana shular. 10 oylik buzoq mana shu, mana. Toza qonli Golshteyn Friz deganidan bo'ladi, akalarim. Xudo xohlasa 6 oy, 7 oyda mana shu buzoqlar ham shunaqa bo'lib qoladi. Просто ariqroq, xolos. Ha, endi gapni cho'zmaymiz. 4 dona buzog'imizga o'tamiz. Buni bo'yi 1 metr atrofida, uni 1 metr atrofida. Qolganlari 90 plyusdan, akalar. Mana shu kichkintoyi 90 chiqyapti. 50 kunlik. Gibrid deganda hashaki molga gibrid emas. Ota onalarini videosini ham tashlayman, akalar. Kimgadir kerak bo'lsa. Ona semental, ota, ha, ota semental, ona Golshteyn, mana ularda. Bularniki ona ham, ota ham Golshteyn, ikki tanasiniki. Ha, bitta российский порода bor, mana. Ko'ryapsizlar, a? Ota ham, ona ham российский buni. Ha, endi xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Ha, bo'yi 1 metrdan oshiqroq. To'rttasini bitta olaman deganga nasldor buzoqlarni 10 million 900 ming so'mdan bo'lsa, akalarim, aloqaga chiqaveringlar, ozgina xayri bor. Mana bu buzoqdan, mana bu buzoqni bo'yi ancha baland. Mana bu buzoqni o'rtog'ida bu. Bu buzoq shu 1, 2, 3, to'rttasini bitta olaman deganga 10 million 900 ming so'mdan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Kelishamiz, oz-moz kelishamiz. Ja xayri boru, ja dunyo emas xayri. Xudo xohlasa доставка si vodiy bo'ylab bo'ladi, akalarim. Mana shu ham tonna bo'ladi, mana shu kerak bo'lsa. Mana shu gibrid buzoq bor, mana. Oq kiprik. Endi yangi tug'ilgani ham 10 millionda buzoqlarni. Aybi ariqroqligi uchun, masalan, ana shu yangi tug'ilganni puliga beryapmiz. Xudo xohlasa hammasi o'tga kirgan, akalar. Hammasi o'tga kirgan. Xudo xohlasa, sigiringlar bo'lsa, menga sut berib tursanglar ham bo'laveradi, bermasanglar ham bo'laveradi. Xudo xohlasa. Shaqlari kuydirilmagan, to'qol emas. Mana, orqalari keng. Просто ariqroq, xolos. Endi u fermalar зак bo'lgani uchun bir ikkita qo'tir ham tushib qolgan mana manosiga, mana kattasiga. Shuning uchun mana bu kichkinalarni narxiga qo'yyapman bular, buni ham. Mazani surkab qo'ydim. Xudo xohlasa mazi ham egasiga qo'shib beriladi. Bir ikkita qo'tiri bor. Aybini aytib qo'yish kerakda. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. 10 million 900 ming so'mdan bo'lsa, shu 1 metr, 1 metrdan ham oshig'i ham ketadi. Shularning ichida. Yangi tug'ilgani 10 million. Shunga e'tibor beringlar, akalarim. Xudo xohlasa mana shu nasldor buzoq baqaman deganlarga jo'natib qo'yasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Yo'q uka, menga kattasi kerak, zot olaman, 20 ta 30 ta sigirim bor deganga mana. Zotga ham yetkazib beryapmiz, mana. Akalarim, kommentariy yozib yuborasizlar. Mendan zot uchun olganlar bo'lsa, Xudo xohlasa shaqi to'qol konkret zotga aytadi, mana. Oyoq qo'llari o'ta baquvvat. Xudo xohlasa yosh oylari 10 oylik, bo'ylari 1.25 santimetr. Bo'ylari 1.25, mana videoga ham sig'mayapti. Shuning uchun uzoqroqdan olyapman. Bo'ylari 1.25, 10 oylik, narxi 22 million, 22 million, 23 million emas. Bizda unaqa bo'lmaydi. 22 million, 23 million toza qonli bo'lsa o'ziga. Xudo xohlasa mana jaydaridan ozgina farq qilishi mumkin. 19,5 million so'mga bo'lsa, akalarim, доставка si vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. 19,5 million. Bo'ylari 1.25. Mana shu buzoqlar qonadan kelyapti. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Go'lishni endi kelajagi qanday deganga, mana shunday bo'ladi go'lishni endi kelajagi. Просто ariqligi uchun buzoqlar ko'rinmayapti, xolos. Akalarim, buzoqlar jicha mehr kerak, e'tibor kerak. Bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. 19,5 million so'mga bo'lsa ketaveradi mana shu. Endi tanlab olishga kelishamiz. Mana uni o'zini olaman desanglar, 12 million, akalar. Ko'rib turibsizlar, katta. O'zini olaman desanglar, 12 million. Qo'yg'usi olgan odam yutadi, xudo xohlasa. Kamini qilib beraman. Aloqaga chiqaverasizlar.